Uch qiz birdan kirib keldi ertalab, katta kichik bolasini yetaklab. Qiy-chuv shovqinidan dedim voy voylab, jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Tinch o'tirgan uylar go'yo portladi, bir bola urdi, bir bola dodladi. Voy, qo'lida toshmi, kesak, nimadir? Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Hoy Otabek, ko'zoynagimga tegmang. Hoy Abdulloh, gilos shoxini egmang. Gulruh, turing, ko'ylagingiz bo'ldi chang. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Tasbehimni o'ynamang, uziladi. Hoy, telefonni kovlamang, buziladi. Voy, tarvuzga o'tirmang, eziladi. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Oh, qizlardan tug'ilgan nabiralar, birovining bolasi ekanda ular. Sal tergasang, arazlab ham qolishar. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Juma kuni Muhayyoxon kelsinlar, shanba kuni Surayyoxon kelsinlar, yakshanbada uch bola bilan Dilbar. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Bolangizni ko'rsak, mehr toshadi, ammo g'alvasidan aql shoshadi. Otangizning qon bosimi oshadi. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Hoy, tegmang, u bobongizning hassasi, suyanchig'i, eng kerakli narsasi. Voy voy, tomga otganingiz nimasi? Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Hoy Surayyo, bolang yiqilyapti, tur. Peshonasi g'urra bo'lmasin, yugur. Sho'tga kelsa, yiqiladigan qul. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Muzlatgichdan muz olib boshmasin. Voy voy, ish qilib ering urushmasin. Nima bo'lsa ham qaynonang ko'rmasin. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Qizlar deydi, nega ketar ekanmiz? Bu yig'inni 2 hafta kutganmiz. O'z uyimiz, bugun yotib qolamiz ey. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Voy voy, qarang, tomga chiqdi Nurilloh, narvonda-ku 6 yoshli Fayzulloh. Hay hay, hozir yiqiladi, yo Alloh. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Bo'ldi, turing, uyingizga ketvoling. Sindi chiqdi, bo'lmay turib yetvoling. Eringizga bu tugun ovoling ey. Jon qizlarim, navbat bilan kelinglar. Jon bolalarim, navbat bilan kelinglar.